Так, assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Mana bizni стройка larni, qurilgan стройка lar, затарка bo'lganski, fasad plita qo'yayotganski. Ana shu yerda четко narsalar qo'yaptida, pul qo'yapti, pul, pul, pulni qara. Mana turbani qara. Turbadan qani endi bitta uyga olib ketsam, uyga zo'r bo'ladi mana shu. Ana uylar. Mana qara, yaqinda yaqinlashtiraman. Ana qara, zo'r narsa. Qayoqqa ketadi bu? Bu yoqqa buriladimi? Ey, bu yoqqa buriladimi? Короче, ужин bo'ldi-da, ужин emas. Kechqurun 8 bo'ldi. O'zim qarab. Kechqurun 8 bo'ldi. И ana yana bir ko'rsatib qo'yibdi, qara. Biraz yaqindan qilib ko'rsataman, qaranglar. Qarangizlar. Ana. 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 Mana shunaqa qilib. Ay, musofirchilik mashaqqatli, qiyinda. Uni bilgan, tushungan, tushungan. El ko'rasan, elat ko'rasan, har xil millat ko'rasan, yaxshi ko'rasan, yomon ko'rasan, har xil odamlarni ko'rasan. Bir xil odamlar bo'ladida shunday, nima deydi, boqil, kuyuk, shunaqa odamlar bo'ladi. Bir xil odamlar bo'ladi, ular cho'tka shakalab, hurmatlari, izzatlari joyida, tarbiyali, mehribon bolalar ham bor. Но oxirgi paytlarda большинство yaxshidan yomon ko'payib ketganda. Bilaman, hozir yomonlar hozir yozib boshlaydi, so'kib boshlaydi kommentariyada. Ha, mayli, so'kaveringlar. Menga nima farqi bor? Xudoning oldida javob beramiz. So'kkan ham, men ham. Ha, mayli, salomat bo'lingizlar. Fikr bildiramiz. Facebookdagilar shunda Instagramga o'tib kommentariy bo'lib qo'ying, kommentariy bosib, yozib, like bosib, bir podpiska ham qilib qo'yinglar. Короче, mana shu Instagramda 50-50 ko'pincha. Короче, bir xil payti Instagram ko'radi ko'proq, bir xil payti Facebook ko'radi. Shu faqat Facebookdagilar iloji boricha Instagramga o'tib, podpiskani bosib, repostlarni bosib qo'yingizlar. Endi men shunaqa videolar qilaman постоянно. Hayotiy. Oldi qochdi gap emas. Haqiqat. İşte shunaqa gaplar. Yana burayin, yana bir qildiringizlarni. Gorodok. Gorodok dedi, har xil gorodoklar bor. Har xil. Har xil gorodoklar bor. Xullas, короче, nimasini ko'rsaman, har doim ko'rasizlar-ku. Mayli, salomat bo'linglar. Gaplashamiz hali, ko'p videolar qo'yaman hali.